Raddomda oldi, ko'rdim sizni. Aytmoqchi o'g'il ko'rib oldim. Ikkinchisi ham o'g'ilmi? Uchinchisi qayerda 3 ta o'g'lim bo'ldi. Yoki umri bilan bergan bo'lsin aka. Uzr qizim. Alo, o jonim qizim. Voy asalim meni. Bo'ldi, nima bor ey qizim? Bo'pti jonim. Xo'p. Qarang, qiz mehribonda deyma baba. Nima bor ey desam, o'zingiz kelsiz bo'ldi deydi. Qara. Qiz bo'lakcha, kechma 11 gacha kutib o'tiradi. Borsam bo'yinlarini quchoqlab mazada qiz. O'g'il ham yaxshi-ku. Ha, o'g'il nimasi yaxshi? 4 yoshdan keyin bemaza chiqib ketadi. Qiz boshqa. Ha aka. Men ham bitta qiz ko'rib olishim kerak-da. Ha, bo'ldi, lecheni olish kerak edi uning uchun. Qanaqa lecheni? Bo'ldi, sovqatib ketdi-mi? Bo'lmasa yo'lda oxirgacha yuring aka. U yoqqacha? Qiz kerak bo'lsa yuring, bo'lmasa mang, zarur emas bizga. Shunda aniq qiz bo'lamishdi. Bo'ladi. Davay. Bo'pti. Baniyat. Uy, yomon sovuq-ku. Sovuqda endi nima qilish Qancha kerak? o'tirish kerak? 20 minut o'tiring yetadi aka. 20 minut? Ha. Yomon sovuq ekan-ku bitum. Qarang. Uy, sovuq. Vahima qilmang. Nima sovuq? Sovuq emas bu. Bor muzga chiqib kel. Nima? Muzga? Kerak emas muz, mana o'zi sovuq ekan normal. Aka solaylik, men aytyapman lekin. Yo'q, sovuqligi yetadi. Bo'ldimi? Chiqarib olaymi? O'zingiz bilasiz, yo'qcha tursin. Bo'ldi-ba. Sovqatib ketdim-ku. Ha, sovuq ko'r shunaqa sovuq bo'ladi-da aka. Endi 33 gradusga tushibdi. Yana 2 gradus tushirsak, Fatima Zuhraning dadasisiz-da. Hamidovaga kim? Men Tabriklayman. nima bo'ldi? Qo'chqordek o'g'il. O'g'il? Men qizga lechena qiluvdim-ku. Ha? Haqiqiy. Ha, biz sizga ashi paytda tog'oraga mustolaysiz desak nima deysiz? Aka,